Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana sizlarni biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan qoldirmasdan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Birinchi marta kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'ysangiz, navbatdagi yangi videolarni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan, bir-birini takrorlamaydigan juda chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu liboslarimiz to'la ayollarimiz uchun mos qilib tikilgan fasonlardan iboratdir. Bu liboslar sotuvda yo'q. Ushbu liboslarni tikuvchilarimiz va obunachilarimizga fason tanlashda qo'l kelishi uchun taqdim etyapmiz. Chunki bizani kanalimizni nafaqat kiyim sotib olish uchun, balki qo'li gulchivar tikuvchi opalarimiz ham tomosha qilib borishadi. Ushbu videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa juda xursand bo'lardik. YouTube kanalimizga joylab borayotgan ko'pchilik liboslarimiz sotuvda bor. Ushbu liboslar haqida ma'lumotga ega bo'lish uchun, ya'ni ularning razmerlar va narxlar bilan tanishish uchun Telegram va Instagram kanallarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Opisaniyada Telegram silkamni qoldirib boryapman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkani joylashtirib borishga harakat qilamiz. Chunki ko'pchilik obunachilarimiz Telegramga ulanishga qiynalishadi. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirganman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi bir-biridan chiroyli liboslarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham razmerlar va narxlar bilan joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin bo'ladi. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va takliflaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda iloji boricha siz xohlagan liboslarni, siz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.